2 oy, 3 oy oldin 100 000 dollardan oshib turgan mashinani olamiz sotamiz kanalimizda zo'r narxlarda beraveramiz. 2026 yil hit bo'lgan mashinadan bittasi Zeekr 9X Max mashinasi sotuvimizda. Videoni oxirigacha ko'ringlar, mashinani обзор qilib. Ko'rishinglar mumkin, mashina kichkina emas, juda ham katta, sovlatli mashina 9X Max pozitsiyasi. Mana faralarni ham juda ham zo'r ishlagan, 22 razmerli katta diskalarda, kraskalari top-toza, qiruv chizuv myatinalari yo'q. Olib haydash uchun tayyor mashina. Bu mashinani o'zi qidirib yurganlar, ishqibozlari наворот larini hammasini bilishadi. Nima qanaqaligini buni bittalab aytib o'tirish shart emas. 3200 kilometr yurgan mashinamiz. Mana счет, справка. Salon ko'rinishlari ham zo'r holatda. Ular uchun 3200 kilometr пробег emas. Mana hamma сиденье larda почти оттоманка lari bor. Orqasida monitorlarigacha ham bor. Panorama tom. Xullas, yo'q наворот da o'zi yo'q. Olib maza qilib haydaysiz. Kimga qiziq bo'lsa, bu mashinani narxini olamiz sotamiz kanalini klientlari uchun 87 900 dollar qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilishinglar mumkin.